Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Biz Samarqand viloyati Pazarxon Jumada turibmiz. Bu bugungi reklamamiz darvozalar haqida bo'lyapti reklamamiz. Bizning adresimiz mana shu yerdan, Samarqanddan kelish, mana medkollej oldi. O'zi Pazarxonda bitta medkollej bor, mana medkollejda oldi. Bu tomon most ustiga chiqib ketishdi. Yo'lning ustida lokatsiyamiz, juda ajoyib, juda chiroyli joylashgan lokatsiyamiz. Shunday любой vaqt kelasizlar, kirasizlar, ko'rasizlar, qanaqa sifat, qanaqa material kerak bo'ladigan bo'lsa, shuni alohida chiqasizlar. Mana shunday qilib chiroyli chiroyli darvozalar sizga yasab chiqarib beradi. Kvadratlariga keladigan bo'lsak, mana shunday ajoyib chiroyli darvozani bir kvadrati 620 ming so'm. Yana ham kelishadigan joyi bor. Sirojiddin o'z kanalidan chiqsangiz, kelishtirib beradi. Bular mana bunday qaytik fasonda bo'ladigan bo'lsa, bularni 720 ming so'mdan kvadrati. Buni ham kelishadigan joyi bor. Adresimizni tushuntirib o'tdik. Listlari juda qalin, profillari ham qalin, sifatiga garantiya. Borib o'lchashi, установка si ichida, краска siga, замок lariga 5 yil garantiya. 5 yil garantiya. Замок shu buzilib qolsa ham 1 yildan keyin shuni almashtirib beriladi, бесплатный. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Namanganni eng oldi, eng zo'r ustalari mana shu yerda yashayapti. Bu sexdan bitta emas, ikkita, uchta bor Samarqand bo'yicha. Ancha yildan beri xizmat ko'rsatib kelgan akalarimiz. Bemalol pastdagi nomerga aloqaga chiqasizlar. Mana shunday chiroyli darvoza kerak bo'ladigan bo'lsa, xohlasangiz ikki qavatli, xohlasangiz bir qavatli, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Kanalga obuna bo'lib qo'yib, like tugmasini bosib, kommentariyada fikrlaringizni qoldiringizlar. Hammalaringizga katta rahmat, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.